مهمانان عزیز و ارجمند برای ترانه‌های زیبای عظیم جان آتابایف تشکرها میگیم و عالمی صنعت زفرهای پروازهای نو با نو تمنا داریم. گل بی بی باشد گل نباشد، چمن خار است اگر بلبل نباشد. سرودی سازی هم خوش نآید در آن گر پاره از دل نباشد. عزیزان امروز ما در این تویخانه بسیار تبریکات ها داریم، آنها را باشد و داماد و عروس و با صاحبی خاندان رساندن به حرکت میکنیم. یکم تبریک ما باشد از ارگانیزاسیا گلدکان سرین میباشد، هم کسبی عزیز تیمور جان را تکلیف میکنیم با تحفه های ارزنده زیبان در بازخان های نیک تبریک و تهنیت ها کرده میگذارم. برخمان رحمتی کلام بگیم. السلام ای دوستانو، دوستو ران السلام، السلام ای عاشقانو، عاشنایان السلام، آمدید خوش آمدید در این ایام توی ما، السلام ای مهمانو، مهماران السلام، السلام علیکم دوستان عزیز، مهمانو گرامی، خوش آمدید نوری دیده تاج سر، عزیز اسرم از دینی عزیزان لره، عزیز آدم لردن سوره اید قدرن فرصت غریمت تر شاخ ستر لرنه بیزم اخشو آمدر عمر دفتن، یعنی بربار السلام علیکم دیمز حرمتلی خانم لر و جناب لر، uzoq va yaqindan kelgan qon qardoshlar, mushtiboron ajonlar hamda nuroniy otaxonlar, farishtadek gulday ochilgan opa singillar hamda tog'ni talqon etadigan aka-ukalar, mana bugun 2020 yilning sentyabr oyining 9-chi kunida Xurshidjon Ozodabononing visol kechasi baxt oqshomiga yana bir bor xush kelibsiz deymiz aziz mehmonlar. Agarda qo'llaringiz bo'sh bo'lsa, mana shu yoshlarimizga chiroyli gulroz to'yona qarsaklaringizni aytmaslar. Er rahmat deymiz. Aziz mehmonlar, biz albatta mehmon sifatida tashrif buyurdik. Keling mana shu ajoyib tabriklarimizni boshlashdan oldin albatta Xurshidjon hamda Ozodabononi biz tabriklamoqchimiz. Biz mana shu yoshlarimizga baxt tilaymiz, sog'lik salomat tilaymiz. Lekin niyatlari, orzu tilaklari bor bo'lsa, mana shu orzu niyatlarga hamisha yetishiga tilakdoshimiz. Albatta Xurshidjon Ozodabonov eng baxtli oila bo'lishingizda tilakdoshimiz. Hamda aziz mehmonlar, biz albatta bo'sh qo'llar bilan kelmadik. Kelinimizni oyijonlari, ya'ni Dilafruz onajonimiz albatta hozir uzoq safardalar, u kishi mana shu to'yimizda qatnasha olmadilar, lekin va'da berdilarki, xudo xohlasa kelgusi yili mana shu Xurshidjonni xonadoniga birmas ikkita beshik bilan tashrif buyuraman, chunki kelgusi yili mana shu oilada qo'shilish, egizak farzandli Hasanjon, Husanjon nevaralarimni to'yiga kelib albatta xizmatda bo'laman dedilar. Keling mana shu fursatdan foydalanib, Xurshidjon sizni oyijoningiz qanilar, oyijoningizni taklif qilsak, hamda buvijonlarimiz, Gulnora buvijonimiz, Sayyora buvijonimiz, agarda malol kelmasa, agar buvijonlarimizni hamda kuyovimizni oyijonlarni yaqinroq badiiy sahnamizga taklif qilmoqchiman, chunki bugun ajoyib kunda ajoyib tilaklar, ajoyib niyatlar mana shu yoshlarimiz uchun bo'ladi. Eng ezgu niyatlar, eng ezgu tilaklar faqatgina mana shu yoshlar uchun. Albatta Siren gul do'konlari nomidan keldik biz tabriklashga, kelin kuyovlarga omadlar tilashga. Faqat bo'lsin hayotlari baxtli, kuyovimiz Xurshidjonga nasib qilsin, albatta o'g'il qiz farzandlar bo'lsinlar taxtli, hech qachon yomon kunlari bo'lmasin, hamisha baxtlariga ota-ona jonlari sog' yursin deymiz. Ezgu niyatlar, ezgu tilaklar faqatgina yoshlarimiz uchun. Marhamat, Gulnora buvijonimiz, Sayyora buvijonimiz, kelinglar yaqinroq. Xurshidjonni oyijonlari qana, oyijonlari sizni ham taklif qilamiz, agar malol kelmasa, agar yaqinroq kelasiz. Marhamat, assalomu alaykum. To'y muborak shodligi. Albatta bugun mana shu ajoyib kechada, mana shu ajoyib to'ylarga yetganlar bor, ketmaganlar bor. Lekin siz eng baxtli insonsizlar, hurmatli onajonlarimiz. Boringizga shukr. Siz borki siz hayot go'zal. Siz borki siz mana shuning farzandlaringiz hayoti jannat misol bo'ladi. Bugun ya'ni biz albatta Siring gullar do'koni nomidan, albatta kelinimiz oyijonlari, ya'ni Dilafruz onajonimiz, oyijonimiz nomidan mana shu kelinchoqlarimizni tabriklaymiz. Nima tilaymiz yoshlarimizga? Hech qachon qoqilmasin, hech qachon yiqilmasin, hech qachon yig'lamasin deymiz. Agarda mabodo qoqilsa, faqat pul va omadga qoqilsin deymiz. Agar mabodo yiqilsa, eng yaqin insonlarni bag'riga yiqilsin deymiz. Agar mabodo yig'lasa, faqat baxt va sevinch ko'zdoshlar bilan yig'lasin deymiz. Ilohim yomon kunlari bo'lmasin deymiz. Hamisha xonadonlaringizda to'y tomosha bo'lsin, boshingiz to'ydan chiqmasin deymiz. Albatta sizdan to'y, bizdan san'atkorlardan esa hamisha xizmat. Yuqorida
hamda aytib o'tganimizdek, albatta kelinimiz ozodoyini oyijonlari Dilafruz onajonimiz aytdilarki, Xudo xonasi Xurshidjonni xonadoniga kelgusi yil bir mas ikkita beshik bilan tashrif buyuraman. Hasanjon, Husanjon nevaralarim dunyoga keladi. Albatta katta to'ylar qilamiz. Mana shu to'ylarda siz eng aziz bo'lgan mehmonlarimiz, oyijonlarimiz, buvijonlarimiz sog' salomat deymiz. Albatta mana shu onajonimiz borki, hayot go'zal. Onajon, albatta mana shu qizim aynan ozodoy. Mana shu kelinmas ilohim Xurshidjon xonadoniga qiz bo'lib tushsin deymiz. Qiz bo'lib qabul qilasiz hurmatli buvijonlarimiz, oyijonimiz. Albatta Nurfuz opajonimiz aytdilarki, Xurshidjon mening kuyovim emas, mening o'g'lim dedilar. Albatta uzr so'radilar. Ular yonlarida emas bo'lsa, lekin 21 asr bilamizki, internet rivojlangan. Mana shu to'yimizni to'g'ridan-to'g'ri ko'rmoqdilar. Faqat mana shu yoshlarimizga baxt tilamoqdilar. Keling mana shu fursatdan foydalanib, mana shu ajoyib onajonlarimiz uchun guldiroz qarsaklar ostida mana shunday guldastalarni sizlarga topshirsak, marhamat deymiz. To'ylar muborak bo'lsin. Mana shu guldastalar sizlar uchun oyijonlarimiz. Hamisha baxtimizga sog' bo'ling. Hamisha baxtimizga albatta eng kerakli bo'lgan inson bo'lib yuring deymiz. Mana shunday gullar kabi ochilib yuring deymiz. Hamda mana shu gullarda albatta kuyovimiz sizga beramiz, kelinga berasiz onajonlari nomida. To'ylar muborak bo'lsin deymiz. Qarsaklar bo'lmaydi mehmonjonlarimizda. To'ylar muborak bo'lsin onajonimiz. Hurmatli oyijonlarimiz, bir sizlarni ko'rib ajoyib rivoyat esimga keldi. Agarda ijozat bersangiz, mana shu rivoyatimni sizlarga aytib bersam. Bir kuni onajonisi farzandidan savol so'rabdi. Bolam debdi, agarda mening onajonimning ko'zi ojiz bo'lib qolsa, nima qilasan degan savolga bolasi, onajon, men sizni eng yaxshi shifokorlar ko'rsataman debdi. Agarda mana shu eng yaxshi shifokorlar yordam bera olmasa-chi, bolam unda nima qilasan degan savolga onajon, unda men sizni eng yaxshi chet ellardagi bo'lgan professorlaringa ko'zingizni davolataman debdi. Agarda mana shu eng yaxshi professorlaring ham davolmasa-chi, bolam unda nima qilasan degan savolga bolasi ko'p o'ylamay, onajon, unda men nafasimni, hayotimni oxirgacha sizni o'zimni qo'llarimda olib yuraman debdi. Shu payt farzandi onajon xuddi shu savolni berib, onajon debdi, agarda mening farzandingizni ko'zi ojiz bo'lib qolsa, siz nima qilasiz degan savolga bilasizmi onajon qanday javob beribdi? O'zimni, ko'zimni senga beraman bolam debdi. Nafaqat ko'zini, balki jonini beradi farzandi uchun onajonlarimiz. Guldiroz qarsaklaringizni aymaysa, onajonlarimiz hamisha sog'u salomat yashasin deymiz. Hamisha ko'zlaridan yosh ilohim bo'lmasin deymiz. Ilohim kelin kuyovlarimiz baxtli bo'lsin, yomon kunlari bo'lmasin deymiz. Albatta Xurshidjon Ozodabonu, bugundan e'tiboran qaynona qaynota degan so'zni unutamiz. Bugundan boshlab faqat oyijon, faqat otajon deysizlar. Hurmatli oyijonlarimiz, bugundan boshlab kelin kuyov so'zni unutamiz. Bugundan boshlab faqat o'g'lim, faqat qizim deysizlar. Ilohim, ilohim, boshingiz og'risa nevaralarning kulgusidan, nevaralarning onajon, raftem parkma baray, onajon, raftem shokoladda debdiki, anaqaga bu faqat darqni saraton. Hech vaqt g'anda rajatondan boshlat, hamisha xursand shunda g'anda. Onalarimizni asraylik, onalarimizga xizmat qilaylik. Kerak bo'lsa boshimizni yerga qo'yaylik, chunki bejiz aytishmaydi, onalarning oyoqlari ostida jannat deyishadi. Ilohim baxtli bo'lay deymiz, hamisha sog'u salomat yuray deymiz. Onajonimiz, yana bir bor kelinimizni oyijonlari, Dilafruz onajonimiz nomidan, albatta Siring gullar do'koni nomidan tabriklaymiz. Xudo xolsa kelgusi yil beshik to'ylarga uchrashish nasib qilsin deymiz. Yana bir bor qo'llar bo'sh bo'lsa kelin kuyovlarimizga, onajonlarimizga qarsaklaringizni aymaysizlar. Onajonlarimiz, endi esa tabrikni isboti chiroyli raqslar bilan bo'lsin, bu ham bo'ladi. Marhamat deymiz, elimiz, yurtimiz suygan san'atkor Azimjon Otaboyev chiroyli qo'shiqlar bilan davom etadilar. To'ylar muborak bo'lsin deymiz. Marhamat. Muborak bo'lsin. Muborak bo'lsin.